Bugungi videomizda Greenleaf korporatsiyasining kir yuvish uchun mo'ljallangan barcha mahsulotlarini ko'rib chiqamiz. Ebele brendi tomonidan chiqarilgan ushbu kir yuvish gelimiz yangi tug'ilgan chaqaloqlarimizdan 6 yoshgacha bo'lgan bolajoningiz uchun ishlatishingiz mumkin. iLife brendi tomonidan chiqarilgan ushbu kir gelimiz 2 kg hajmda bo'lib, kiyimdagi barcha dog'larni yo'qotib berishga yordam beradi va barcha kiyim turlari uchun mo'ljallangan. Oppoqqina kiyimdagi dog'larni qanaqa qilib ketkazishni bilmayotgan bo'lsanglar, sizlarga iLife brendidan 2 kilogrammlik hajmda bo'lgan ushbu kir gelimizni tavsiya qilamiz. Hozirgi ko'rib turgan kir gelinglar 3,2 kilogrammlik hajmga ega bo'lib, lavanda hidli kir yuvish vositasi kirlarni yoqimli hid bilan boyitadi va kirlarni yumshatadi. 500 grammlik hajmga ega bo'lgan kir yuvish kukuni har qanday matoni samarali yuvish uchun mo'ljallangan. Xushbo'y hidga ega bo'lgan navbatdagi kir yuvish uchun mo'ljallangan kir kukunimiz kirlarda xushbo'ylikni beradi va kirlarni tozalab berishga yordam beradi. 2 kilogrammlik hajmga ega bo'lgan kattakon упаковка dagi shunaqangi порошок larimizni keng assortimentda Greenleaf ofisimizdan bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz ham mavjud.